قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Assalomu alaykum hurmatli aziz mo'min musulmon birodarlar. Bugun juma kuni Alloh subhanahu va taoloning fazli karami bilan Allohning baytlaridan bir baytda jamlanib o'tiribmiz. Alloh subhanahu va taolo bu kunda qiladigan ibodatlarimizni o'z huzurida qabul aylasin, gunohlarimizni mag'firat qilsin. Namozdan turayotganimizda Allohning malayikalari tomonidan qumu mag'furon lakum, Alloh gunohlaringlarni kechirgan holda turinglar degan nido ilohiylar bizga ham aytilishiga muvaffaq etsin. Bugungi juma suhbatimizda islom tarixida o'tgan buyuk imomimiz hayoti bilan tanishamiz. Bu imom 4 ta mazhabning birinchisi va yer yuzining juda ko'p joylariga bu olimning mazhabi, fatvolari keng tarqagan olim haqida tanishamiz. Bu olim bizni mazhab boshimiz Imom Azam Abu Hanifa Nu'man ibn Sobit haqida. Bizdan juda ko'pchiligimiz Imom Azamni yaxshi taniymiz, eshitganmiz. Lekin bu kishini ismlarini uncha bilmaymiz. Hatto Abu Hanifa mazhabida bunday fatvo bor deyilsa, ba'zilar aytishi mumkin, bizga Imom Azamdan gapiring deydi. Imom Azam boshqa odam, Abu Hanifa boshqa odam deydigan hamyurtlarimizdan uchrab turadi. Shuning uchun bugun bu buyuk imomni hayoti bilan tanishamiz. Imom Azam Abu Hanifa nasablari Nu'man ibn Sobit ibn Zuto al-Kofi. Imom Azam deb nom chiqargan. Imom Azam deyishligi butun imomlarning buyugi, ulug'i degani. Ya'ni o'zining shogirdlarining ichida eng buyugi. Abu Yusuflar, Imom Muhammadlar, Imom Zufarlar chiqqan. Imom Malik, Imom Shofiy, Imom Ahmad bularda hammasidan yoshda ham va boshqa sohalarda ham buyuk bo'lganligi uchun Imom Azam deyiladi. Va kunyasi Abu Hanifa. Abu Hanifa nima degani? Ya'ni Hanifani otasi deb farzandining ati Hanifa bo'lib, shuning uchun Hanifani otasi degani emas. Balki tarixchilar aytadiki, Abu Hanifa degani Iroqda, ya'ni Abu Hanifa Iroqli bo'lgan. Miqlama, mixbaradi, ya'ni siyohdon idishini Hanifa deyshadi. Yoshlik chog'idan Abu Hanifa shu siyohdon bilan daftarini doim ko'tarib yurgan. Ilm halqalariga kelardi. Shuning uchun shu Hanifani egasi, ya'ni siyohdonning egasi keldi deb, shunaqa Abu Hanifa siyohdonning egasi bo'lib qolgan. Bunaqalar ko'p tarixda. Oldin ham aytganmiz, mana Abu Hurayra roziyallohu anhu. Abu Hurayra roziyallohu anhu ham asli ismi Abdurrahmon. Lekin shu mushugi bo'lgan, doim mushugini ko'tarib yurganligi uchun Rasululloh, sahobalar mushugning egasi, mushugning otasi deb qo'yishardi. O'zining ati Abdurrahmon bo'lishiga qaramasdan, lekin kunyalari bilan mashhur. Abu Hurayra deydi. Xuddi shunga o'xshash bu imom ham o'zining asli ismidan ko'ra shu kunyasi Abu Hanifa bilan mashhur nom chiqargan. Ismi Nu'man bo'lgan. Dadalarining ismi Sobit. Nu'man ibn Sobit ibn Zuto. Zuto Muso vaznida. Agar Zavto bo'lsa, Salmo vaznida bo'ladi. Yana boshqa tarixchilar bu kishining nasabini Nu'man ibn Sobit ibn Nu'man ibn Morzabon deydi. Morzabon asli Yamandan kelgan deb aytishadi. Lekin Zutoga taqiydiganlar Zuto asli Afg'onistonda Kobulidan bo'lgan. Keyin bu Zutoning ajdodlari shu Kofaga Afg'onistonda Kobulidan ko'chib kelgan degan tarixchi ulamolar ham bor. Abu Hanifani otalaridan birinchi islomga kirgani shu Zuto bo'lgan. Zuto ismi Farsi, ya'ni Abu Hanifa Fors bo'lgan. Birinchi islomga kirgan. Lekin Rasululloh bilan uchrashmagan bobosi. Ali ibn Abi Tolib bilan uchrashganligi aytiladi. Bu Zuto Alining oldiga
shu Abu Hanifani otasi Sobitni yetalab olib boradi. Va aytadida Ali ibn Abi Talibga iltimos qilgan ekanki, shu meni o'g'lim Sobit, shuni va shuni zurriyotlari haqiga bir duo qilib bersangiz deb Ali ibn Abi Talibdan duo olgan ekan. Ismoil ibn Hammod ibn Abu Hanifa aytadi. Ya'ni Abu Hanifaning nevarasi Ismoil degan nevarasi aytadiki, katta bobom shu bobom Sobitni Alining oldiga yetalab olib borgan ekan va duo olgan. Ali ibn Abi Talib Sobitga va Sobitning zurriyotiga duoyi xayr qilgan. Asobana da'vatu Ali. Bizga shu Ali ibn Abi Talibning duosi sababli biz uyimiz shunaqangi ilmlilar xonadoni bo'lib kelyapti deb aytadi. Demak, bundan xulosa qilib aytsa bo'ladiki, ahli ilmlar, ulamolar, taqvodor odamlardan shu farzandlar haqiga duosa yaxshi bo'lar ekan. Shu Ismoil aytadi, bizga shu Alida duo sababli biz shunaqangi ahli ilmlar xonadoni bo'lib kelyapmiz deb aytgan. Yana Abu Hanifani o'zidan ham rivoyat qilinadiki, Abu Hanifa tush ko'rar ekan. Tushida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qabrlarini qo'li bilan kavlayotgan bo'ladi. Keyin bu tushni ko'rgandan keyin ta'birini bilishlik uchun o'zini odamini shu Ibn Siringa jo'natadi. Ibn Sirin mashhur tush ta'birlarini qiladigan odam, katta olim. Tabirul Ahlam degan kitobli ham bor. Va aytadiki, jo'natayotganda meni ko'rganligimni aytmagin deydi. Va shu tushda Rasulullohning qabrlari Madina Munavvarada, Oysha onamizning hujrasida. Shu hujrada Rasululloh qabrlarini kavlayotganimni ko'rdim deydi. Shu bir odam ko'ribdi deb aytgan deydi Ibn Siringa. Va bu odam borib, "Ey imom, shu bizdan bir odam shu tush ko'ribdi. Shunda shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qabrlarini kavlayotgan ekan, qo'li bilan kavlayotgan ekan. Rasululloh jasadlari bor, muborak jasadlari. Shu qabrni kavlayotganligini ko'ribdi. Shuni ta'birini so'rayapti. Nima bo'ladi?" deydi. Ibn Sirin aytdiki, "Nahot bizi davrimizda, bizi zamonamizda, bizi yurtimizda birov shunaqa tush ko'ribdimi?" deydi. "Ha, ko'ribdi, shunaqa, xuddi shunaqa tush ko'ribdi" desa, demak bu odam Rasulullohning ilmini jamlaydi ekan deydi. Rasulullohning ilmini kavlab, o'rganib, shuni odamlarga yetkazadigan odam bo'lar ekan bu deb aytgan. Shuning uchun bu odam Abu Hanifa nihoyatda ilmda, fiqhda mashhur. Buni hayotida mana o'tamiz, nafaqat fiqhda, nafaqat ilmda, balki bu odam nihoyatda taqvoda, zohidlikda, ibodatda, tungi namozlarni o'qishlikda, Qur'onni ko'p tilovat qilishlikda ham mashhur bo'lgan. Shuning uchun bu odamning ilmi kuchliligidan iloqa kelganda xalifa Ja'far Mansur so'raydi. Abu Ja'far al-Mansur, Abbosiylarning ikkinchi xalifasi. Gaplarini eshitib, ilmining ko'pligini bilib, "Ey imom" deydi. "Buncha ilmni qayerdan olgansiz?" deydi. "Kimdan o'rgangansiz buncha ilmni?" desa, Abu Hanifa aytadiki, "An ashabi ibn Umara an ibn Umara" deydi. "An ashabi ibn Abbas an ibn Abbas" deydi. "An ashabi ibn Mas'udin an ibn Mas'ud" deydi. Abdulloh ibn Mas'udning ilmini Abdulloh ibn Mas'udning shogirdlaridan o'rganganman. Abdulloh ibn Umarning ilmini shu Abdulloh ibn Umarning shogirdlaridan o'rganganman deydi. Shunda bu xalifa aytadiki, "Laqad istawsaqta ya Nu'man" deydi. "Ey Nu'man, ilmingni nihoyatda puxta olgan ekansan" deb aytgan. Abu Hanifa shu Kufada, Iroqdagi katta viloyatlardan bittasi Kufa, Hijriy 80-yil tug'ilgan. Hijriy 80-yil Kufada tug'ilgan. Bu Abdumalik ibn Marvonning zamonasi bo'ladi. Abdumalik ibn Marvon Umaviylar xalifasidan. Umaviylar xalifasi Abdumalik ibn Marvonning zamonasida tug'iladi. Abu Hanifa ikkita davrni ko'rgan. Bittasi Umaviylar, keyin Abbosiylar davrida ham ko'rgan. Umaviylar davrida 52 yil yashagan. Hijriy 132-yili taxtga Abbosiylar kelgan va bu Abbosiylar davridan ham 28 yil yashagan. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi aytishadiki, sahobalardan Anas ibn Malik roziyallohu anhu ni ko'rganligi kelgan. Anas ibn Malik roziyallohu anhu payg'ambar alayhisalomni uzoq yashagan sahobalaridan. Hijriy 93-yili Basrada yashagan va Basrada vafot etgan. Va 103 yoshga kirgandi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bilan ko'rishgan paytda 10 yoshda bo'ladi. Anas ibn Malik payg'ambar alayhisalom Madina Munavvaraga hijrat qilganda 10 yoshda bo'lgan. 10 yil Rasulullohga xizmat qilgan va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin uzoq yil yashagan. Abu Hanifa 80-yil yashayapti. Tug'ilyapti. Anas ibn Malik 93-yili vafot etyapti. Demak, 13 yoshda bo'lgan ekan. Shu Anas ibn Malik vafot etganda Abu Hanifa 13 yoshda bo'lgan, balki shundan oldinroq ko'rgandir. Lekin
Abu Hanifani shu Anas ibn Malik roziyallohu anhudan hadis rivoyat qilinganligi sabit bo'lmagan. Yana ba'zi tarix kitoblarida Abu Hanifani Anas ibn Malikdan tashqari 6 ta sahobani ham yosh sahobalarni ko'rganligi aytiladi tarix kitoblarida. Endi agar sahobalarni ko'rganligi sabit bo'ladigan bo'lsa, bu kishi tobein bo'ladi. Agar sahobalarni ko'rmagan bo'lsa, uni tobein bo'ladi. Lekin Anas ibn Malikni ko'rganligi bu kishining tobein ekanligiga dalolat qiladi. Tobein bo'lsa nima afzalligi bor? Nima fazilati bor tobein? Sahoba degani bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rgan odamlar, Rasulullohga iymon keltirganlar va shu iymonida o'tgan odamlar sahoba. Tobeinlar kim? Tobeinlar shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rgan odamlar tobein bo'ladi. Bularda fazilati bor. Ya'ni Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda xoyrul qarn qarni, summallazina yalunahum, summallazina yalunahum deydi. Zamonlarda eng yaxshisi meni zamonam. So'ngra undan keyingilarning zamonasi, so'ngra undan keyingilarning zamonasi. 3 ta zamonda, 3 ta davrda payg'ambar alayhisalom maqtab o'tib ketgan. Ya'ni bu davr shu Qur'onga, hadisga, sunnatga ko'ra yaqin yashagan odamlar. Bular afzal odamlar. Bular Allohdan qo'rqadiganlari bularning ichida ko'p bo'lgan odamlar. Yana boshqa hadisda aytadiki, xayru ummati qarni summallazina yalunahum summallazina yalunahum deydi. Ummatlarimning eng yaxshilari meni zamonamda yashaganlar. So'ngra ulardan keyingi zamonda yashaganlar, so'ngra ulardan keyingi zamonda yashaganlar. Ya'ni o'zlarining zamonasi, sahobalar zamonasini Rasululloh maqtagan. Va sahobalardan keyin tobeinlar zamonasini ham va tobeinlarning zamonasini ham maqtagan. Ya'ni 3 asrda payg'ambar alayhisalom maqtab o'tib ketgan. Bu hadis Buxoriyda kelgan. Yana boshqa Imom Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhisalom aytganlarki, la tamassun naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani dedi. Jahannam o'ti meni ko'rgan musulmonga tegmaydi degan. Bu sahobalarning fazilati. Ya'ni Rasulullohni ko'rganlar kimlar? Sahobalar. Sahobalarga jahannam o'ti tegmaydi. Payg'ambar alayhisalom aytayapti. Imom Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda la tamassun naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani. Meni ko'rgan ko'zlarga, meni ko'rgan musulmonlarga jahannam o'ti tegmaydi va meni ko'rganlarga ham jahannam o'ti tegmaydi degan. Ya'ni bu fazilatda shu tobeinlar ham xuddi shu fazilatga kiradi. Ya'ni ularga ham jahannam o'ti tegmasligini payg'ambar alayhisalom aytayapti. Yana bu Abu Hanifa Nu'man ibn Sobit rahmatullohi alayhi fazilati haqida juda ko'p ulamolar maqtab tavsif bergan. Ulardan Sufyon ibn Uyayna aytadi. Sufyon ibn Uyayna katta mashhur muhaddis ulamolardan. Agar ulamolar birovga shunaqangi maqtab aytadigan bo'lsa, ular xushomad qilib maqtamaydi. Ular Allohdan qo'rqib borini aytadi. Ulardan bir yaxshi bir narsa ta'ma umidida ham gapirmaydi. Bular Allohdan qo'rqadigan odamlar. Shuning uchun Abu Hanifa haqida aytadiki, Abu Hanifa aksarun nasi solatan a'zamuhum amanatan va ahsanuhum muru'atan deydi. Sufyon ibn Uyayna katta mashhur tobeinlardan, keyingi tobeinlardan keyin yashagan muhaddis. Abu Hanifa eng ko'p namoz o'qiydigan odam, ibodatli odam Abu Hanifa edi deydi. Va eng katta omonatdor ham Abu Hanifa edi deydi. Va muruvvati, xulqi ham eng chiroyli odam Abu Hanifa bo'lgan deydi. Ya'ni aksarun nasi solatan, eng ko'p namoz o'qiydigan degan nima degan? Hamma 5 mahal namoz o'qiydi. Rasululloh sallamdan hadisda keladiki, sahobalar aytadi: "Iza hazzabahu amrun", agar payg'ambar alayhisalomni biror bir ish g'amga botiradigan bo'lsa, darhol namoz o'qirdi. Rasululloh sallam doim namoz o'qirdi. Tunda ham tahajjudlarda o'qirdi, kunduzlari ham nafil namoz o'qirdi. Hatto safarda ham namoz o'qirdi. Safarlarda tuyasiga minib olib ketsa ham, tuyaning ustida ham namoz o'qirardi. Abu Hanifa ham xuddi shunaqa odam bo'lgan ekan. Shuni odamlar, ya'ni ko'rgan odamlar, eshitgan odamlar aytayapti. Bo'lib ham buyuk muhaddis ulamolar aytayapti. Abu Hanifa aksarun nasi solatan. Abu Hanifa men ko'rgan odamlar ichida eng ko'p namoz o'qiydigan Abu Hanifa edi deyapti. Yana a'zamuhum amanatan va eng katta omonatdor odam edi deyapti. Omonat deganda biz faqat moddiyotni tushunamiz. Bu ham omonat. Bir odam bir narsa omonatga qo'ysa, pul, mablag', buni o'z o'rnida qaytarish ham omonatga kiradi. Omonat dinda bo'ladi. Din purish bo'lmaydi, dinga xiyonat qilmaydi, ilmda bo'ladi, ilmga xiyonat qilmaydi, bor haqda aytadi. Xuddi shunga o'xshash Abu Hanifani ham ilmga, dinga, payg'ambarga xiyonat qilmagan. Hatto odamlarning qo'lidagi narsalarga ham xiyonat qilmagan ekan. Aytishadiki,
Mata Abu Hanifa kana ladayhi 50,000 wada'in nasi ma dirhaman deydi. Abu Hanifa vafot etganda odamlarning omonatlari Abu Hanifada qolib ketdi deydi. 50,000 dirhamli omonatlar qolib ketdi deydi. Ya'ni ko'p odamlar bu kishi ishonchli bo'lganligi uchun mo'sizda turib tursin deb omonatga narsa qo'yardi ekan. Vafot etdi. Shu hamma narsani hisoblab qo'yib qo'yganligidan bir dirham ham zoya bo'lmasdan egalariga topshirildi deydi. Ya'ni bizda ham hozirgi zamonda ba'zi odamlarga biroz safar qilyapti, mo'sizda turib tursin, qaytib kelib olaman desa, omonatga qo'yadi. Buni ishonchli deb. Darrov bir marta aylantirib oladi. Egasidan so'ramasdan. Bu ham xiyonat bo'ladi. Uni aylantirish uchun bermagan, balki turib tursin deb bergan. Abu Hanifa unaqa bo'lmagan ekan. Hatto dunyoni o'tib ketibdi. Lekin 50,000 dirham odamlar narsasi uyda qolgan. O'g'li hammasini egasiga 1 dirham ham zoya qilmasdan qaytarib bergan deyapti. Va ahsanuhum muruatan. Eng xulqi chiroyli odam edi deydi. Xulqi chiroyli degani o'zini o'rnida shijoati kerak bo'lgan paytda shijoat ishlatar edi. Hayo kerak bo'lganda hayoni ishlatar edi. Ya'ni butun go'zal xulqlar hammasi Abu Hanifada bor edi deydi. Yana Vaki ibn Jarroh aytadi. Vaki ibn Jarroh Imom Shofiyning ustozi, katta muhaddis olimlardan, Nofiyda shogird. Kana Abu Hanifa azimul amanati, kana yusiru ridallohi ala kulli shay'in, walau akhazathu suyufullahi ta'ala lahtamala hadid. Vaki aytayaptiki, Abu Hanifa o'ta omonatdor odam bo'lgan va Allohning roziligini barcha narsalardan ustun qo'yar edi. Allohning roziligini barcha kimsalardan, barcha narsalardan ustun qo'yardi. Agar Allohning dinida boshiga bir qilich keladigan bo'lsa ham buni ko'tarardi deydi. Og'ib ketmasdi bir tomonga deydi. Yana Ahmad ibn Hanbal aytadi. Abu Hanifa kana min al-ilmi wal war'i waz zuhdi isarul akhirati bi mahallin la yudrikuhu ahadun. Abu Hanifa ilmda, xudojo'ylikda, taqvoda, zohidlikda, dunyodan oxiratda afzal ko'rishlikda shunaqangi oliy ediki, birorta odam bu odamga yetmas edi deydi. Ya'ni faqihligi o'zi bir cho'qqida. Abu Hanifaning fiqhiga hech kim teng kela olmaydi. Lekin bular bu tomonini hamma bilgani uchun aytmayapti. Balki taqvoda, zohidlikda, oxiratni dunyodan ustun qo'yishni aytayapti. Ya'ni Abu Hanifani fiqhda Imom Shofiy aytadiki, butun faqihlar Abu Hanifaga bola chaqa bo'lib qoladi fiqhda deydi, fiqh fanida deydi. Ya'ni hamma bor fiqh bir ilmda muntahoga cho'qqiga yetsa ham Abu Hanifaning fiqhini ilmini oldida shogirdlikka yaraydi deydi. Faqat bir tomonlama bo'lmagan ekan. Shu ilmlarni qanday olgan? Allohga taqvo qilganligidan, ibodatda kuchli bo'lganligidan, zohidligidan shu darajaga erishgan deydi. Va aytayaptiki, shu birorta odam ilmda, taqvoda, zohidlikda Abu Hanifaga teng kelmas edi. Hatto shu Abu Ja'far Mansurning davrida darralangan, qamchi yegan, lekin Abu Ja'farning aytganini qilmagan deydi. Ahmad ibn Hanbal qachon Abu Hanifani eslasa, shu olimni zindonda yotganligini eslab, darralar yeganligini eslab ko'ziga yosh olardi, soqoli uyib ketardi deydi. Zindonda yotganligini eslab ko'ziga yosh olardi deb aytadi. Imom Zahabiy ham Abu Hanifa haqida nihoyatda yaxshi gaplar aytgan. Ya'ni Imom Zahabiy mashhur tarixchi va muhaddis olimlardan. Kana aliman, war'an, dayyanan, taqiyan va kana yahrubu min ataya sulton deydi. Abu Hanifa olim bo'lgan, taqvodor bo'lgan, obid bo'lgan, faqih bo'lgan va sultonlarning hadiyalaridan qochib yurardi deydi. Ya'ni podshohlardan hadiya olmas edi, sovg'a salom olmas edi deydi. Shuning uchun aytishadiki, Abu Ja'far al-Mansur Abu Hanifa Bag'dodga borganda ko'rib, gaplashib, ilmini, zo'rligini bilib 30,000 dirham hadiya bergan ekan. Abu Hanifa uni olib aytgan ekanki, "Ya Amiral Mu'minin, mana shu oltin shu Baytul Molda tursa" degan ekan. Men bu yerga Kofadan Bag'dodga g'aribman, musofirman, qo'yadigan joyim ham yo'q. Keyin oldirib qo'yishim ham mumkin, tushirib qo'yishim ham mumkin. Shu omonat Baytul Molda tura qolsin. Ishchingizga aytsangiz, xodimlaringizga, men qachon kerak bo'lsa olaman deb aytgan ekan. Shunda Abu Ja'far, Amir, mana xalifa, mayli shuni xohlasangiz deb
Baytul molga shu pulni qoldirib qo'ygan ekan. Keyin Abu Hanifa vafot etganda shu Amir al-Mo'minin so'rabdi xizmatchisidan. Shu puldan, mablag'dan qanchani olgan? Hammasini olganmi deb so'rasa, 1 dirham ham olmagan degan ekan. Shunda Abu Ja'far aytgan ekanki, Abu Hanifa lutf qilib, chiroyli gaplar bilan bizni aldab qo'ygan ekanda degan ekan. Ya'ni bu odamlar shunaqa taqvodor bo'lgan. U kimning davrida? Amir al-Mo'mininlar bo'lgan ular. Sultonlari, olimlar bo'lgan. Shularning davrida shularni mollaridan sovg'a salom olmagan. Agar olib qo'yadigan bo'lsam, biror joyda shularni aytganini qilib Rahmonning g'azabiga qolmaydi degan. Haqda turgan odamlar bo'lgan. Yana bu kishini sifatlari, shamoillari haqida aytishadiki, Abu Hanifa unaqangi uzun bo'yli ham, qisqa ham bo'lmagan. Balki o'rta bo'ylidan sal balandroq bo'lgan deydi. Hasanul vajh, yuzi shunaqangi chiroyli, ko'rkam bo'lgan. Go'zal bo'lgan. Qalilul kalam, kam gap odam bo'lgan. Unaqa ko'p gapirmasin. Agar bitta gapirsa, har bir gapiga hujjat bilan, dalil bilan gapirardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadiki, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi deydi. Kishini islomini go'zalligiga molo ya'ni bo'lgan gaplar tark qilganiga kifoya deydi. Ya'ni ulamolar o'zi unaqa ko'p gapirmagan. Olimlar hammasi shunaqa kam gap bo'lgan. Lekin gapirsa ilm bilan gapirgan, hikmat bilan gapirgan. Ulamolar unaqa ko'p gapirib odamlarni da'vat qilmagan. Balki o'zlarining chiroyli xulqi bilan, o'zlarining turishlari bilan va qilgan amallari bilan da'vat qilib qo'ygan. Va Abu Hanifa rahmatullohi alayhi ham xuddi shulardan bittasi bo'lgan. Yana boshqa tarixchilar aytadiki, kana hasanul vajh, hasanus siyab va mu'atir. Yuzlari shunaqangi chiroyli edi deydi. Kelishgan odam bo'lgan va doim liboslari toza bo'lgan deydi. Abu Hanifa dadasi haqida o'tdik, Sobit va Sobitning dadasi Zuto, ular savdogar bo'lgan. Ularning tijorati shu material bilan va kiyimlar bilan bo'lgan. Kiyim ko'yna sotishgan va matolar sotishgan, material. Hatto Abu Hanifaning uyida shu matolarni rangga bo'yaydigan kichkinagina fabrikasi ham bo'lgan. Ularning ota-bobosi shunaqa savdogarlik bilan shug'ullangan, katta boy xonadondan bo'lgan. Shuning uchun liboslari yangi bo'lardi. Doim shunaqa yangi libos kiyib yurardi. Hatto aytishadiki, tungi tahajjud namoziga alohida kiyim qilib qo'ygandi deydi. Ular o'sha namozni his qilgan nima ekanligini. Bu ibodat, Parvardigori olam bilan suhbat. Deb turib, ishga libos alohida bo'lgan, ibodatga libos alohida bo'lgan. Hatto tahajjud namozi uchun, qiyomul layl uchun alohida libos qilib qo'ygandi deydi. Yuzi chiroyli bo'lgan va kiyimlari ham toza bo'lgan va atir sepib yurardi deydi. Abu Hanifa doim atir sepib yurar ekan. Atirni ham eng kuchligini sepib yurar ekan. Aytishadiki, Abu Hanifa kelishidan oldin atiri kirardi deydi. Atirining hididan Abu Hanifa kelyapti ekan deb bilishardi deydi. Sepganda ham eng kuchli atirni separ ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan o'zi hadisda ham keladiki, tibur rijal ma zahara rihuhu va khafiya lavnuhu deydi. Va tibun nisa ma zahara lavnuhu va khafiya rihuhu deydi. Erkaklarda atiri hidi o'tkir bo'ladi. Rangi bo'lmaydi deydi. Ayollarda atiri shuni teskarisi bo'lishi kerak. Hidi past, zaif, lekin rangli bo'lsa bo'laveradi. Masalan, zafaronga o'xshash narsalar sepishgan ekan. Rangi bor, qoladi va hidi unaqa erkaklarga chalg'itmaydi. Hozir dunyo o'zgarib ketdi. Teskari. Ayollarda atiri shunaqa kuchliki, yo'lda nari chekasidagi odamni ham chaqiradi o'ziga. Bu gunoh. Bu sunnatga zid. Qaysi bir ayol shunaqangi atir sepadigan bo'lsa, qattiq gunohkor bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda mana hadisda keladi. Bu hadisda sahih degan ulamolar. Ayyuma imroatin istatafat va marrat min qawmin yajidu rihaha fahyazaniya degan. Qaysi bir ayol atir sepadigan bo'lsa, atir sepsa va atirini shu odamlar hidasin erkaklar deb shularni oldidan o'tadigan bo'lsa, bu ayol zinogardir deydi. Chunki shu bilan ularni chalg'ityapti. Shahvoniy hislarini uyg'otyapti. Payg'ambarimiz qattiq turgan, endi zinoda turlari ko'p. Ko'z zinosi bor, quloq zinosi bor, oyoq zinosi bor,
xuddi shunga o'xshash qaysi bir ayol uyidan atir sepib ko'chaga chiqadigan bo'lsa va shu atirini hidini erkaklar hidasin deb shularni oldidan o'tadigan bo'lsa, bu ayol zinogardir degan. Lekin eriga sepsa bo'laveradi, hatto kuchligini bo'lsa ham. Lekin nomahramlarga sepib shularni chalg'itadigan bo'lsa, bu ayol qattiq gunohkor bo'ladi. Alloh bundan saqlasin. Tarix kitoblarida kelgan kam sonli odamlar bor, kechasini ibodat bilan o'tkazib chiqqan. Ya'ni xufton namozi bilan bomdodda o'qigan. Va shu kechasi bir kechani o'zida Qur'onni xatm qilgan sanoqli odamlar bor. Osmon ibn Affon roziyallohu anhu da aytishadiki, vitr namozini o'zida 30 pora Qur'onni o'qigan deyshadi. Bu ya'ni sahih manbalarda sabit bo'lgan. Bir rakatda Qur'onni xatm qilgan Makkada borganda. Buni ko'rganlar aytgan. Xuddi shunga o'xshash sahobalardan Abu Ruqiya, Tamim ibn Aws ad-Dori, Tamim Dori. Bu kishi ham bir kechada 30 pora Qur'onni xatm qilganligi vorid bo'lgan. Tamim Dori asli nasroniy dinda bo'lgan, nasoro bo'lgan. Rasululloh sallam davrida payg'ambarimizga iymon keltirgan, sahoba bo'lgan. Umar ibn Hattob davrida Umar ibn Hattob mana taroveh namozlarini odamlar jamlab o'qishga ijmo qilgan. Shu ikkita imom tayinlagan taroveh o'qib berishlik uchun. Bittasi Ubay ibn Ka'b, Rasulullohning eng Qur'onda mohir sahobasi. Ikkinchisi shu Tamim Dori roziyallohu anhu ham shu taroveh namoz o'qib berishga amr qilgan. Shu sahoba ham bir kechada Qur'onni xatm qilardi ekan. Va uchinchisi deb shu Abu Hanifa Nu'man ibn Sobit rahmatullohi alayhi ham aytishadi. Ya'ni bir kechada Qur'onni to'liq xatm qilgan. Endi bu gap bizga malol g'alati tuyulishi ham mumkin. Masalan, qanday bir kechada? Chunki biz shunaqangi ummat bo'lib qoldikki, Alloh kalomini faqatgina ta'ziyalarda eshitamiz. Yoki biror bir boshimizga musibat tushsa, shunda Qur'on o'qib qo'yishimiz mumkin. O'zi asli qachon qo'limizga Qur'on o'qiganimizni ham, qo'limizga Qur'on olganimizni unutib qo'yganmiz. Biz insoniy o'lchovlar bilan o'lchaymiz. Lekin Allohning barakasi degan narsalar ham bor. Ya'ni Alloh taolo baraka beradigan bo'lsa, birovga shunaqangi hayotida yaxshiliklar qilishlikka muvaffaq bo'lib qoladi. Qish kunida, masalan, kechalar uzoq bo'ladi. Shunda o'qigan. Va bularda Alloh taolo shunaqangi umrlariga baraka bergan. Juda ko'p olimlarda hayotini qarasangiz, unaqa uzoq yashashmagan. Imom Navaviylar 28 yoshida dunyodan o'tgan. Lekin ularning qilib ketgan ishlari asrlarga tatiydi. Yuzlagan, minglagan odamlar hammasini hayotini jamlab siz ham shu 28 yil yashagan Imom Navaviyni ishchali ish qilmaydi. Ba'zi ulamolar bo'lgan, Ibn Javziylar. Ularda yozgan kitobini hayotiga solishtiradigan bo'lsangiz, insonda aqli bovar qilmaydi. Bularda shunaqangi pokiza bo'lganligi uchun, Allohdan taqvolari shunaqa kuchli bo'lganligi uchun Alloh taolo bularning hayotiga baraka bergan. Va shu qisqa fursat ichida shunaqangi asrlarga tatiydigan ulug' ishlarni qilib o'tib ketgan. Shuning uchun Abu Hanifa rahmatullohi alayhi tarixchilar, ko'rganlar vatat yoki qoziq deb qo'yishar ekan. Ya'ni kech payt namozni o'qib chiqardi ekan. Namoz o'qib, saharga davr namoz o'qib chiqardi deydi. Shuning uchun qoziq deb qo'yishar. Qimirlamasdan namoz o'qirdi deydi. Ba'zilar aytadiki, Abu Hanifaga 6 oy safarda hamroh bo'lganman deydi. 6 oy. Shu 6 oyning ichida fuftondagi tahorati bilan bomdodda o'qiganligini ko'rganman deydi. Ya'ni bular shunaqangi ulug' insonlar bo'lgan. Alloh bilan bog'lanishda shunaqa kuchli bo'lgan. Shuning uchun Alloh taolo bularga dunyoda ham, oxiratda ham oliy martabalarni bergan. Hayotlarini shunaqangi ilm bilan, zikr bilan, ibodat bilan o'tkazgan. Vaqtimiz bo'lib qolibdi. Kelgusi jumada Alloh subhanahu va taolo nasib etsa, shu Abu Hanifa rahmatullohi alayhi hayotlarini kelgan joyidan davom ettiramiz. Bir duo qilamiz. Qani bismillahirrohmanirrohim. Alloh subhanahu va taolo ushbu muborak kunlarda gunohlarimizni mag'firat qilsin. O'qiydigan namozlarimizni o'z huzurida qabul aylasin. Riyodan, sum'adan, xo'ja ko'rsindan uzoq qilsin. Bizni yurtlarimizdan ham shu Abu Hanifa rahmatullohi alayhi singari olimlarni, faqihlarni, taqvodorlarni chiqarsin. Shaharimizni shunaqangi buyuk imomlar bilan ziynatlasin.
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أو أقل من ذلك اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربنا وفقنا لما تحبه وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين.